Assalomu alaykum, assalomu alaykum aka, tuzukmisiz, charchamayapsizmi? Qilyaptimi ishlaringiz? Aka, shukur aka. Aka, заказ olaverasizmi? Zakazlar olyapmiz. O'zi nima ish qilasizlar aka, Damaschilar qiziqda aka. Shu mana shu liniyada qatnaymiz. 5-6 yildan mana shu tirikchiligimiz. Ha. Aka, kasaba qilgandimsiz? Vo. Aka, eplab bo'lmaydi Damaschilarda aka. Emas aka. Nimami? Chodak ham odam olib chiqaverasizlarmi aka? Sezonda kelyapti, Chodak, Amirsoy, Xonsitillarga boryapmiz aka. Boryapsizlarmi aka? Xudoga shukur, Ha, chiroyli. Pirvallarga olib chiqaverasizmi aka qizlar bilan? Pirvallarga boramiz, xudo xohlasa, chiroyli o'yinga xursandmiz. Yaxshi aka. Nima desa aka, ammo gap yo'q ama aka, bu nimaga bu choy puli shekilli aka bu ha, sizga endi bo'lasiz. Bir reys. Bu yerda turmaydi va biz katta pullar aka, to'g'rimi? Yaxshi aka. Do'st emas aka, omadinglar bersin. Charchamaydi. Xo'p aka.